assalomu alaykum aziz do'stlar hurmatli kuzatuvchilar xayrli kun barchangizga bugungi video lektsiyamiz davomida sizlar bilan juda ham muhim va dolzarb mavzularda gaplashmoqchiman e'tibor qaratishlaringni so'rayman bugungi videomiz rolik sifatida taqdim etilmayapti sizga bir mavzuga qaratilgan leksiya sifatida taqdim etilyapti bugungi lektsiyamiz davomida vrachlarni ya'ni doktorlarni nevroz holatidagi qiladigan xatoliklari haqida gaplashamiz shu bilan birgalikda nevroz holatida davolash kerak bo'lmagan simptomlarni davolashga urinishlari va bu orqali katta xatoga yo'l qo'yishlari haqida gaplashamiz shu bilan birgalikda yet vrachlarni bergan maslahatlari yoki sizlarga aytgan gaplari yoki tavsiyalari sizga foyda o'rninda emas aynan zarar bo'lib ishlashi haqida gaplashamiz ko'plab vrachlar bilasizlar erta xulosa qilib sizlarni qo'rqitadigan gaplar gapirib qo'yishadi yoki sizlarni obdon tibbiy ko'rikdan o'tkazmasdan turib sizlarga sizlarni vahima qiladigan наbarot xavotirlaringni kuchaytiradigan gaplar gapirib qo'yishadi va bu ya'ni yet hisoblanadi bu gaplar siz uchun judayam salbiy ta'sir qiladi va sizni kasalligingizni og'irlashtiradi aslini olganda vrach sizlarni tinchlantirishi kerak va birinchi navbatda so'zi bilan davolashni o'zlashtirish kerak bo'ladi vrachlarimiz gohida shoshib qo'yishadi va erta qanaqadir terminlar yoki erta insonni xavotirga chaqiruvchi qanaqadir xulosalar qilib qo'yishadi ko'pchilik holatlarda adashgan holatda va bu patsientlarni ya'ni salbiy holatga kirib ketishi va o'zi umuman xavotir va qo'rquvi chuqurlashib ketishiga ge sabab bo'ladi bugun aynan mana shu mavzularni ko'rib chiqamiz ekran qarshisiga yaqinroq kelinglar bugun juda yam sizlar uchun foydali va manfaatli mavzu bo'ladi chamamda Uh, bugungi video rolikimizni oxirigacha diqqat va e'tibor bilan ko'rishlaringni tavsiya qilaman demak biz boshlaymiz video leksiyamizni boshlashdan oldin sizlarga aytadigan muhim gaplarim bor diqqat bilan e'tibor qilishlaringni so'rayman albatta bugungi leksiyamiz davomida vrachlarimizni yomonlamoqchi emasman albatta bugungi leksiyamiz davomida vrachlarimizni aybdor qilib ko'rsatmoqchi emasman ularni hurmati cheksiz ularga qancha ta'zim qilsak shuncha kam ya'ni rus tilida низкий poklon deyiladi albatta vrachlarimiz va doktorlarimizga низкий poklon ularni juda judayam hurmat qilaman vrachlarimizni xizmati bo'lmagan deydi vrachlarimizni deylik mana shunday mukammal xalqqa qiladigan yordami bo'lmagan deydi inson oldingi zamonlarga o'xshab oddiy shamollashdan ham oddiy bir qanaqadir virusni infeksiyadan ham qirilib ketavergan bo'lardi albatta bizni salomatligimiz uchun albatta bizni umrimizni uzoqroq bo'lishi uchun vrachlarimizni xizmati beqiyos bugungi video leksiyamizdan man kimnidir yomonlab kimnidir aybdor qilib ko'rsatmoqchi emasman birinchi navbatda xalq yani vrachlarimizni bilib bilmay qiladigan xatoliklari aynan nevroz mavzusida bilib bilmay qiladigan xatoliklari haqida bir ozroq tushuncha va informatsiyaga ega bo'lishini xohlardim va shu bilan birgalikda bugungi agar leksiyamizni qaysidir vrachlar ko'radigan bo'lsa bundan tegishli xulosa chiqarib o'zlarini aynan mana shu nevrozlar mavzusidagi bilimi ilmini oshirishda o'z ustilarida ishlashlarini juda judayam xohlagan bo'lardim albatta bugungi video leksiyamiz qaysidir bir vrachni qiladigan xatoliklarini ko'rsatib bersa man o'ylayman bu nur ustiga a'lo nur bo'ladi birinchi navbatda oddiy xalq uchun demak nimadan boshlamoqchiman mavzuyimizni ikki ming o'n to'rtinchi yil yil boshida man o'zim o'sha panicheskiy ataka deymiz kuchli vahima hujumi bilan birinchi marta tez yordamga murojaat qilganman albatta u vaqtlar man o'zimda nevroz kechayotganini bilmaganman bu voqealikni juda yam ko'p marta aytib berganman qisqacha eslatib o'taman ya'ni ikki ming o'n to'rtinchi yil yil boshida kechki vaqt o'yga kirganman o'zimni noqulay his qilganman o'sha vaqtlar bizni o'yimizda ya'ni qon bosimini o'lchovchi vosita bo'lardi onamni qon bosimi bilan bog'liq muammo bo'lardi va ayolimga qon bosimini o'lchab qo'ygin deb iltimos qilganman ayolim qon bosimini o'lchash jarayonida ko'zlarimga ya'ni qo'rquv bilan tikilgan va oxirigacha qon bosimini o'lchamasdan bu moslamani yechib tashlab nima bo'lyapti desam qon bosimingiz baland yuragingiz ham juda yam tez urayapti degan va albatta shu holatda man judayam kuchli qo'rqqanman hozir o'lib qolsam kerak yoki hozir yuragimga biror narsa bo'lib qolsa kerak deb zudlik bilan mashinamga o'tirib kardiologiya tomon harakatlanganman harakatlanish jarayoni umuman esimda yo'q svetoforlarga to'xtamaganman yo'llarga e'tibor qaratmaganman kardiologiyaga zudlik bilan yetib borganman kardiologiyaga yetib borsam qon bosimimni o'lchab ko'rishgan ozroq qon bosimim ko'tarilgan bo'lgan yuragimda taxikardiya yuragim yuztadan ziyod urayotgan bo'lgan va manga besh kubik magneziya va tinchlantiruvchi tilimni tagiga dori va karvalol dorilarni berishgan uyga qo'yib yuborishgan yo'q yurakda deyarli o'zgarish yo'q hech qanday nima ozroq o'sha qanaqadir bir faktor bilan bog'liq yurakda ozroq zo'riqish bo'lyapti yurak tez urayapti lekin yurakda hech qanaqa kasallik yo'q deb bizni uyga qo'yib yuborishgan ertasi kundan boshlab mani aynan shu yurak qon tomir sohasiga qaratilgan e'tiborim judayam kuchaygan ertasi kuni ertalab turganda yana o'zimni yomon his qilganman yana tez yordam yana kardiologiya xullas mana shunday qilib man o'zimda nevroz holatini his qilishni boshlaganman boshlanishida bu nevroz ekanligini bilmaganman albatta boshlanishida xuddi sizlar kabi bu qanaqadir bir yurak qon tomiri kasalligi deb o'ylaganman va kardiologiyama kardiologiya yurganman keyinchalik ya'ni kardiologlar mani oldimda ya'ni Hmm, sizda yurak kasalligi yo'q bu asab tizimi bilan bo'lyapti deb manga tinchlantiruvchi dorilarni berishni boshlagan vaqtda el qatori man ham o'sha e, domlalarga mullalarga va e, har xil otinoy deymizmi har xil o'qib qo'yuvchi ayollarga borib murojaat qilganmiz va kimdir ko'zi tegdi kimdir o'qitdi kimdir duo qildi va mana shunday e, aslini olganda judayam bir kulgili bo'lgan ishlar bilan shug'ullanganmiz albatta judayam ko'pchilik insonlarda nevroz xuddi manda ro'y bergandek ro'y beradi judayam ko'pchilik insonlarda nevroz aynan bir kun qanaqadir kuchli qo'rquv va vahima holati bilan ya'ni debyut oladi nevrozni mana shu debyut olishi mana shunday kuchli bir panicheskiy приступ deymiz vahima pristupi bilan amalga oshadi va ko'pchilik insonlar birinchi navbatda nima qiladi vrachlarga murojaat qiladi va judayam to'g'ri ish qilasizlar vrachga murojaat qilib aslini olganda biz vrachga murojaat qilishimiz bu eng to'g'ri qaror hisoblanadi mana shunday holatda chunki inson o'zini tanasi bilan nimadir ishdan chiqqanligi o'zida qanaqadir kasallik yoki xuruj ro'y beryapti deb o'ylaydi va albatta vrachga murojaat qiladi albatta bugungi kunda vrachga murojaat qilmasdan mana shunday holatlarda domlalarga mullalarga folbinlarga boradigan insonlar haliham ko'pchilikni tashkil etadi bu aslini no olganda judayam ayanchli biz yigirma birinchi asrda yashayapmiz biz um, meditsinani psixiatriyani fiziologiyani va psixoterapiyani rivojlanib borayotgan davrda yashayapmiz va bugungi kunda biz ko'proq ilmu fanga asoslangan holatda mana shunday o'zimizni yomon his qilganimizda birinchi navbatda mediklarga ya'ni vrachlarga murojaat qilishimiz kerak oldinlari vrachlarga va mediklarga murojaat qilish juda yam qiyin bo'lgan bu o'sha o'n to'qqizinchi o'n sakkizinchi asrlarda va undan past va insonlar nima qilgan insonlar vrachga vrachlar bo'lmagan juda yam kam bo'lgan bo'lgan bo'lsa ham ular uh, boshqa shaharlarda borgan ularga murojaat qilish imkoniyati bo'lmaganligi uchun uh, sodda xalq aynan mana shunday uh, mulla folbin domla va boshqa turli xil deylik insonlarga murojaat qilishgan ma man bugun ko'pchilikni pushtirang ko'zoynaklarini sindirib qo'yishni xohlamayman uh, va uh, iloji boricha uh, gaplarimda uh, резкий высказывания qilmaslikka harakat qilaman uh, bugungi kunda biz yigirma birinchi asrda yashayapmiz bugungi kunda bizni vrachlarga murojaat qilishimiz qiyin emas bugungi kunda biz vrachlarga murojaat qilishimiz bu muammo emas barcha tumanlarda barcha qishloqlarda hamma joyda ya'ni vrachlar bor mediklar bor va ba, biz murojaat qilishimiz umuman muammo emas tez yordamlar ishlab turibdi da man tez yordamlarni faoliyatini ya'ni o'sha ideal ishlashyapti deyolmayman bu borasida de, ham judayam ko'plab kamchiliklarimiz bor lekin nima bo'lgan taqdirda ham biz mediklarga murojaat qilish imkoniyatimiz mavjud va shu uchun bugungi ya'ni videomizdan unumli foydalangan holatda sizlarga mana shu mavzuda ozroq zamonaviy inson sifatida ish tutishni maslahat bergan bo'lardim birinchi navbatda o'zingizni yomon his qilsangiz mediklarga ya'ni vrachlarga murojaat qiling u o'tgan zamonda va o'tgan asrda va boshqa bizdan oldingi davrda bo'lgan insonlar iloji yo'qligidan ilmsizligidan ilmu fanni bu darajada rivojlanmaganligidan turli xil folbin va boshqa boshqa insonlarga murojaat qilishgan biz yigirma birinchi asrda yashayapmiz va bu borasida hozir aynan mana shunday bir to'g'ri yo'ldan yurishni o'rganishimiz kerak va albatta biz vrachlarga mediklarga birinchi navbatda murojaat qilamiz va to'g'ri ish qilamiz endi mana shu joyida vrachlarimiz mediklarimizni birinchi xatoligi haqida gapirib o'tmoqchiman bugungi kunda amerika qo'shma shtatlarini oladigan bo'lsak amerika qo'shma shtatlarida siz vrach nevrologga murojaat qildingiz misol vrach nevrologga murojaat qildingiz vrach nevrolog sizni aynan nevrologik tibbiy tekshiruvdan o'tkazadi va o'zini sohasi bo'yicha sizdan kasallik topa olmasa sizni terapevtga jo'natadi terapevt terapevtga jo'natishini sababi sizni ya'ni nevrolog sizdan kasallik topa olmadi lekin sizni nevrologik shikoyatlaringiz juda judayam ko'p aslini olganda nevrologik shikoyatlaringiz bu boshqa kasalliklar bilan ham bog'liq bo'lishi mumkin deylik bu gormonal kasalliklar bilan bog'liq bo'lishi mumkin yurak qon tomir kasalliklari bilan bog'liq bo'lishi mumkin va boshqa turli xil ya'ni kasalliklar bilan bog'liq bo'lishi mumkin shuning uchun nevrolog aynan o'zini nevrologik tibbiy ko'rigidan sizni o'tkazib sizdan kasallik topa olmadimi sizni terapevtga jo'natish kerak terapevt obdon tibbiy ko'rik o'tkazadi va obdon tibbiy ko'rik natijasida sizdan hech qanday kasallik aniqlanmasa demak sizni shikoyatlaringiz bu psixologik faktorga bog'liq bo'ladi ya'ni bir so'z e, e, bilan aytganda o'sha kichik turdagi ruhiy kasalliklar ro'yxatidan o'rin olgan nevroz xavotir qo'rquv fobiya vahima vegetativ faollik bilan bog'liq bo'ladi va sizni terapevt psixoterapevtga yo'naltiradi mana shu ketma ketlik bugungi kunda zamonamizning eng to'g'ri ketma ketligi hisoblanishi kerak bizda aslini olganda bu bu ham bir ayanchli mavzulardan biri aynan man uchun bizda unday emas siz bitta vrachga murojaat qilasiz vrach aynan o'ziga kerakli bo'ladigan tibbiy ko'rikni o'tkazadi va hech qanday kasallik aniqlamasa sizni o'zi davolashga urinadi ya'ni e'tibor qarating qanday ro'y qanday uh, uh, deylik tartibda ishlaydi bizni vrachlarimiz ya'ni siz nevrologga bordingiz yoki nevropatologga bordingiz sizni aynan shu nevrologik tibbiy ko'rikdan o'tkazishdi bu ko'pchilik holatlarda eg va мрт головного мозга давление o'lchab ko'rdi pulsizni ko'rdi sizni shikoyatlaringizni eshitdida agar o'zidan kasallik aniqlamasa o'zini tibbiy ko'rigidan kasallik aniqlamasa sizda bo'layotgan muammo -mu, aniq bu asab tizimi bilan bog'liq degan xulosaga keladida va bugungi kunda va o'zi umuman hech qachon bo'lmagan vegetтоа сосудистай distaniya tashxisini qo'yadi vegeta сосудистай distaniya tashxisi haqida man judayam ko'p marta gapirganman bu tashxis hech qachon bo'lmagan bu просто termin hisoblanadi vrachlar foydalangan termin hisoblanadi aslini olganda bunday tashxis hech qachon bo'lmagan va bo'lmaydi ham bunday tashxis bo'lmagandan keyin siz bu tashxisni davololmaysiz yo'q tashxisni qanday qilib davolaymiz biz vegeta сосудистая da bo'ladigan insondagi определенный fiziologik reaksiyalarni biz davolay olmaymiz u davolanmaydi va uni davolash ham kerak emas lekin eng ayanchli joyi bizda vrachlarimiz aynan nevrologlar nevropatologlar kardiologlar ham shu jumladan ya'ni sizni oddiy tibbiy tekshiruvdan o'tkazadi va tibbiy tekshiruv o'ziga qaratilgan tibbiy tekshiruvda hech qanday kasallik aniqlanmasa sizda ya'ni bu ko'proq o'sha asab tizimi bilan bog'liq deydida de, sizni davolashga urinadi aslini olganda nevropatolog bo'ladimi nevrolog bo'ladimi kardiolog bo'ladimi o'zini tibbiy tekshiruvidan o'tkazgandan keyin sizni vrach terapevtga ke jo'natish kerak bo'ladi ya'ni man tomonlama sizda kasallik yo'q deb sizni terapevtga ke jo'natish kerak bo'ladi terapevt bu umumiy kasalliklar bilan shug'ullanuvchi vrach hisoblanadi umumiy kasalliklar bilan shug'ullanuvchi vrach sizni obdon tibbiy ko'rikdan o'tkazishi kerak bo'ladi shuing uchun sizni terapevtga ke yo'naltirish kerak aslini olganda lekin bizda unday emas bizda hamma vrachlar ya'ni umumiy uh, man vrachman deb o'ylashadi o'zlariga kerakli vaqtda yuqori baho berishadi manimcha kardiologga siz urologik kasalliklar bilan borsangiz ham urologik kasallikka ham lecheniya yozib beradi psixiatrik kasalliklarga ham lecheniya yozib beradi va bu katta xatolik aslini olganda vrachlarimiz nima qilishi kerak bunday holatda tasavvur qiling siz nevrolog yoki nevropatolog yoki kardiolog vrachsiz yoki gastroenterolog inson aynan sizni sohangiz bo'yicha shikoyatlar bilan kelyapti sizga siz birinchi navbatda o'zingizni sohangizga qaratilgan o'zki ya'ni tibbiy ko'rikdan o'tkazishingiz kerak bo'ladi agar tibbiy ko'rik natijalari ijobiy chiqadigan bo'lsa siz uni mani soham bo'yicha ya'ni bu organ bo'yicha sizda hech qanday kasallik yo'q deb terapevtga yo'naltirishingiz kerak mana bu eng to'g'ri yo'l bizni oddiy xalqimizda shunday tushuncha borda mana nevroz so'zini nevrolog yoki nevropatolog davolaydi deb o'ylashadi chunki buni ham boshida nevro so'z bor buni ham boshida nevro so'z bor va o'ylashadiki a demak nevrozni davolovchi vrach bu nevrolog yoki nevropatolog deb o'ylashadi eng ayanchli tomoni shundan iboratki hattoki ko'plab vrachlar ham shunday deb o'ylashadi bu juda judayam katta xatolik e, nevroz va nevrolog yoki nevroz va nevropatolog bir biridan juda yam yiroqda nevroz bu emotsiоналnay расстройsтvо insonni ko'proq <coupra> xarakteri bilan his tuyg'ulari bilan bog'liq bo'ladigan yoki neyromediatorlar bilan bog'liq bo'ladigan buzilish hisoblanadi nevrolog va nevropatologlar bu insonni periferik asab tizimi bilan ishlaydigan insonni ya'ni o'sha mushak va to'qimalari bilan ishlaydigan turli xil nevrologik kasalliklari va o'zgarishlari bilan ishlaydigan insonlar hisoblanadi eslab qolinglar nevrolog va nevropatolog nevrozni davolovchi vrach emas nevrozni davolovchi vrachlar bular psixiatrlar va psixoterapevtlar eslab qolinglar psixiatrlar bular faqat farmakologiya orqali yordam ko'rsatishi mumkin psixoterapevtlar aynan ilmu fanda va butun jahonda tadqiqotlar evaziga isbotlab berilgan psixoterapevtik amallar orqali nevroz va depressiyalarni o'sha ikkilamchi depressiyalarni ekzagenni depressiyalarni davolovchi mutaxassislar hisoblanishad hisoblanishadi umumjahonda ya'ni bugungi kunda nevroz va egzogenniy depressiyalarni xavotir va fobiyalarni davolovchi mutaxassislar va davolovchi metod bu psixoterapiya hisoblanadi psixoterapiya bilan birgalikda qo'shimcha psixofarmakologiya ya'ni dori darmondan ham foydalansak bo'ladi shuning uchun kardiologlar ə, ə, gastroenterologlar nevrologlar nevropatologlar bugungi kunda vsd ncd astena epoxandrik sindrom astenonevrotik sindrom astenik nevroz degan ro'yxatda mavjud bo'lmagan o'ninchi o'n birinchi kasalliklar ro'yxatida mavjud bo'lmagan terminlardan foydalanib sizlarni davolashga urinayotgani bu katta xatolik hamma o'zini ishini qilishi kerak shuing uchun man vrachlarimizdan iltimos qilib qolgan iltimos qilib qolgan bo'lardim va shu orqali oddiy xalqqa ham tushuncha bermoqchiman ya'ni nevrolog yoki kardiolog sizda nevrologik va kardiologik kasallik aniqlamadimi bo'ldi rahmat deb uni xonasidan chiqib ketishlaringni so'rab qolgan bo'lardim keyingi mavzu bu man yana bir marta o'z hikoyam bilan qisqacha o'rtoqlashmoqchiman sizlar bilan va man o'sha ikki ming o'n to'rtinchi yil mana shunday nevroz holatiga tushib o'zimda kuchli qo'rquv yurak borasidagi shikoyatlar turli xil xavotirli fobicheskiy konsepsiyadan aziyat chekib chuqur тревожный расстройствоga chuqur xavotir buzilishiga tushib ketishimga qisman o'sha vrachlarni deylik xatoliklari sabab bo'lgan deb bemalol ayta olaman hozir sizlarga tushuntirib beraman ya'ni man vrachlarga kardiologga birinchi navbatda ko'proq kardiologlarga murojaat qilganman va kardiologlarni ko'pchiligi mani davolashga urinishgan misol man kuchli qo'rquv va xavotir bilan kelgan vaqtimda ko'plab kardiologlar ko'plab nevrologlar mani qon bosimimni o'lchab ko'rishgan qon bosimi balandligini ko'rib manga turli xil adena beta blokatorlar berishga harakat qilishgan kankor enap давleniaga qarshi dorilar Uh, anapii ya'ni pulsni uh, kamaytiruvchi va davleniyani tushiruvchi dori vositalarni berishga harakat qilishgan bularni hammasi adenabeta blokatorlar hisoblanadi adenabeta blokatorlar sog'lom insonlarga berilishi kerak emas aslini olganda agar sog'lom inson uch oy olti oy bir yil endi bu haqida bir aniq tadqiqot yo'q qancha vaqtda iste'mol qilsa unda haqiqiy kasalliklar rivojlanishi yoki unda adenabeta blokatorlarga qaramlik paydo bo'lishiga qancha vaqt Uh, ya'ni adena beta blokatorlardan foydalanish haqida bir ma'lumot yo'q lekin o'zimni tajribam va uzoq yillik mana shu meditsinani tajribasiga ge tayanadigan bo'lsam sog'lom insonga adena beta blokatorlar beriladigan bo'lsa davleniyaga qarshi dori yoki pulsni kamaytiruvchi dorilar beriladigan bo'lsa inson bu dorilardan uh, ma'lum bir vaqt foydalanadigan bo'lsa unda shu dorilarga qaramlik paydo bo'ladi psixologik qaramlik emas fiziologik qaramlik paydo bo'ladi organizm beta blokatorlarga o'rganadi va keyingi safar siz ozroq sport bilan shug'ullansangiz yoki ozroq asabiylashsangiz sizni qon bosimingiz sog'lom tarzda ko'tarilsa va sog'lom tarzda tushishi kerak bo'lgan qon bosimi sog'lom insonda u sog'lom tarzda tusha olmaydi chunki adena blokatorga o'rgangan bo'ladi va shu retseptorlarni sizdan talab etadi va inson mana shunday qilib ya'ni sog'lom insondan bir umr dori iste'mol qiladigan kasal insonga aylanib qoladi va bu ya'ni mana shu doriga qaramlik adena betablokatorga beta qaramlik sekin sekinlik bilan gipertoniya kasalligini keltirib chiqaradi sekin sekinlik bilan ishimik yurak kasalliklarini keltirib chiqaradi jigar kasalliklari haqida gapirmay turaman shu uchun vrachlarimizni ko'pchiligi xato qilib qo'yadi aslini olganda sog'lom insonni davleniyasini tushirishga yoki pulsini tushirishga qarshi adena blokatorlar berish umuman tavsiya etilmaydi bu yerda faqatgina antidepressantlar yoki tinchlantiruvchi sedativniy preparatlar tavsiya qilsa bo'ladi o'shanda ham bu preparatlar vaqtinchalik ta'sir qilish haqida eslatma berish kerak insonlarga va uni tegishli aynan o'sha nevrozlar bilan shug'ullanadigan mutaxassisga jo'natish kerak davom etamiz aynan manga mana shunday adenabeablokatorlar beta blokatorlar tavsiya enap ham ichganman konkor ham ichganman yaxshiyamki man, man, man ulardan ko'p vaqt foydalanmaganman bir kun ikki kun ichganmanda ya'ni o'z boshimchalik qilib tashlab ketganman agar o'z boshimchalik qilib tashlab ketmaganimda balki hozir sizni qarshingizda gipertonicheskiy kasallikka ega bo'lgan bir uh, kasal inson yoki ishemik kasalliklarga ega bo'lgan bir kasal inson o'tirgan bo'lardi bunga uh, garantiya yo'q keyingisi ya'ni sizga vegeta сосудистая distaniya terminologiyasidan foydalangan holatda tashxis degan joyiga yoki vsd yoki ncd yoki o'sha astena ipoxandrik sindrom astena nevrotik sindrom astenik nevroz degan mavjud bo'lmagan terminlardan foydalanib sizga tashxis qo'yishadida bu tashxisni davolashga urinishadi va siz o'ylaysizki a demak manga qandaydir tashxis qo'ydi mani davolayapti demak manda qandaydir kasallik bor mana shu kasallikdan man davolanishim kerak deb o'ylaysiz va ko'pchilik vrachlar mani mana shunday тревожный расстрa kirib ketishimga ya'ni yetrog sifatida o'zlarini hech qanday bir tadqiqotlarga hech qanday bir faktlarga asoslanmagan tavsiyalari va gapirgan gaplari orqali manga xizmat ko'rsatishgan ya'ni uh, man ismini aytib o'tirmayman bir kardiolog vrach har safar borganimda manga shunday gaplarni gapirardi erkin siz o'zingizni charchatib qo'yyapsiz bu holatda ketaversangiz siz yoki uh, o'sha şey, gipertoniya kasalligiga yoki yurak kasalliklarini orttirib olasiz qandaydir bir mukammal kasallik orttirib olasiz deb aytardi va bu mani undan battar qo'rqitardi bu mani undan battar xavotir haroratimni kuchaytirardi va man o'ylardimki demak shu holatda ketaversam man aniq bir qanaqadir kasallikka yo'liqaman va undan vafot etaman yoki undan aziyat chekaman yoki undan nogiron bo'lib qolaman deb aslini olganda nevrozlar qancha davom etsa yoki qanday holatda davom etsa insonni qandaydir bir kasallikka yo'liqtiradi yoki mana shu nevroz mana uch yil davom etsa aniq yurak kasalliklarini keltirib chiqaradi yoki gipertoniyani keltirib chiqaradi deydigan tadqiqot mavjud emas va oltmishinchi yillarni oxirida yetmishinchi yillarni boshida karvasarskiy патогенетический psixoterapiyani личност orиентированный реконструктивны psixoterapiyani asoschisi karvasarskiy aytgan nevroz bu kasallikdan oldin keluvchi muammo emas nevroz bu insonni kasallikka eltuvchi muammo emas nevroz bu insonni haqiqiy kasalliklardan saqlab turuvchi psixologik muammo deb aytib o'tgan va bu o'z tasdig'ini topgan bu o'z tasdig'ini topgani bo'yicha ilmiy ish mavjud ya'ni e, peterburg shahrida yoki moskvadami hozir aniq eslolmayman adashayotgan bo'lsam to'g'ri e, tushunishlaringni so'ragan bo'lardim nevrozlar klinikasida ya'ni ko'plab insonlar uzoq yil yigirma besh yil davomida nevrozlardan aziyat chekib kelib o'sha nevrozlar klinikasida nevrozovda yotib davolangan insonlarni o'sha arxivini ko'tarib turib yigirma besh yil davomida kelib shu deylik nevrozdan aziyat chekib nevrozlar klinikasida yotgan insonlarda bir tadqiqot o'tkazishgan misol shu davr oralig'ida kimdir yurak qon tomir kasalliklaridan aziyat chekyapman deb kuchli qo'rquv bilan kelgan kimdir oshqozon va ichak faoliyatidagi buzilishlar bilan ya'ni oshqozon va ichak nevrozi deymiz aynan mana shu nevroz bilan kelgan kimdir nafas ololmayapman nafas to'ynib ololmayapman nafas yetmagandek bo'ladi deydigan shikoyatlar bilan kelgan kimdir kuchli o'lim qo'rquvi bilan kelgan kimdir kuchli aqldan ozish qo'rquvi bilan kelgan kimdir o'ziga yoki atrofdagilarga zarar yetkazish qo'rquvi bilan kelgan ya'ni hamma har xil qo'rquvlar bilan hamma har xil shikoyatlar bilan kelgan mana shu insonlarni hammasini topib mana shu insonlardan tadqiqot o'tkazishganda shu shikoyatlar bilan kelgan insonlarni birortasi o'zini shikoyati bo'yicha hech qanday kasallikka ega bo'lmagan birortasi vafot etmagan shu qo'rquvi bo'yicha birortasi shu qo'rquvni amalga oshirmagan aqldan ozib qolmagan o'ziga zarar yetkazmagan va birovlarga zarar yetkazmagan ana shunda bu tadqiqotga asoslangan holatda karvasarskini aytgan gaplari bu juda judayam to'g'ri ekanligini ilmu fan tan olgan shu uchun nevroz o'z o'zidan hech qanday kasallik keltirib chiqara olmaydi nevroz bu sizni turli xil haqiqiy og'ir kasalliklardan saqlab qoluvchi psixologik muammo hisoblanadi man buni qo'rqmasdan baralla ayta olaman nimagaki man besh yillik faoliyatimga asoslanadigan bo'lsam ko'plab insonlar menga kelib murojaat qilishadi yigirma yildan beri nevrozdan aziyat chekyapman o'ttiz yildan beri nevrozdan aziyat chekyapman o'n besh yildan beri nevrozdan aziyat chekyapman deyishadi ularni yoshi turli xil qirq yoshli ham bor ellik yoshli ham bor oltmish yoshli ham bor hattoki oltmishdan o'tganlari ham bor lekin eng qiziq va kulgili joyi bilasizlarmi nimada bu insonlarni haqiqiy qandaydir seriyozni kasalliklari yo'q lekin ularni qarindoshlari oila a'zolari o'z tengqurlari orasida umuman nevrozdan aziyat chekmagan bir umr xushchaqchaq va baxtli yashagan insonlarni ikki martalab infarktlari bor ikki martalab insultlari bor e, miyalarida parajeniyalar bor oshqozon va ichaklarida yazvalari bor Uh, rak kasalliklari boshqa ya'ni qon kasalliklari bor teri kasalliklari bor ya'ni biz sog'lom deb o'ylagan insonlar aslini olganda biz o'ylaganchalik sog'lom bo'lmaydi biz bir umr kasal nevrozdan aziyat chekyapti oxir oqibat shundan o'lib ketadi oxir oqibat shundan qandaydir kasallik orttiradi deb o'ylagan insonlarimiz esa nimagadir tibbiy ko'rik natijasida sog'lom chiqaverishadi xulosa qilish o'zlaringdan demak vrachlarimizga beradigan tavsiya shundan iboratki adennabeta blokatorlarga sog'lom insonlarni o'tqiztirmanglar ularni davleniyalari va ularni pulslari ulardagi bo'ladigan ekstrasistaliya ulardagi bo'ladigan fiziologik o'zgarishlar bu xavotir buzilishi bilan bog'liq bo'ladigan emotsional bizni holatimizga ko'ra organizmni sog'lom reaksiyasi hisoblanadi nimaga mana sport bilan shug'ullanadigan professional sportsmenlar sport bilan shug'ullanayotgan vaqtda ularni yuragi tez uradi ularni qon bosimi baland bo'ladi nimaga ularga adena beta blokatorlar bermaysizlar chunki bilasizlarki ya'ni fiziologik e, zo'riqish davrida физический zo'riqish davrida insonni qon bosimi va davleniyasi yuqori bo'lishligi bu tabiiy holat ekanligini tushunasizlar xuddi shunday insonni emotsional holati yaxshi bo'lmasa insonda xavotir harorati baland bo'ladigan bo'lsa inson fiziologik o'zini sog'lom va bir tekis his qila olmaydi unda albatta organizmda turli xil вегетaтивный состояния e, kuzatiladi вегетативный faollik kuzatiladi va uni ya'ni kamaytirishga yoki uni oldini olishga harakat qilish kerak emas просто грамотный ya'ni malakali e, shifokorlarimiz insonlarga bir xil tavsiya berishi kerak mana siz shifokorga keldingiz shifokor o'zini organi bo'yicha sizni tibbiy tekshiruvdan o'tkazdi va sizga aytish kerak do'stim sizni mani organim bo'yicha kardiolog yurak qon tomir sistemasi bo'yicha gastroenterolog oshqozon va ichak faoliyati bo'yicha nevrolog bu bosh miya va bizni periferik asab tizimimiz bo'yicha va спинной мозг bo'yicha ya'ni mani organim bo'yicha yoki mani нapravleniyam bo'yicha sizda hech qanday kasallik yo'q va katta ehtimol bilan sizni muammongiz bu asab tizimi bilan bog'liq bo'lishi mumkin shu uchun ya'ni bunga oydinlik kiritishimiz uchun siz birinchi terapevt vrachga murojaat qilishingiz kerak terapevt sizni tibbiy tekshiruvdan o'tkazadi va hech qanday kasallik aniqlamasa siz psixiatr va psixoterapevtlarga murojaat qilishingiz kerak organizmda hech qanday muammo yo'q buni unutishingiz mumkin degan tavsiyalarni berish kerak lekin bizni vrachlarimiz nima qiladi o'z boshimchalik qilib insonni asab va ruhiyatiga ta'sir qiluvchi farmakologiya tavsiya qilishni boshlashadi sizlarga va shu bilan birgalikda o'zlarini qanaqadir qarashlariga yoki okay, e, eski qadimdan qolgan meditsinaga asoslangan holatda bunday yuraversang kasallik orttirasan bunday yuraversang xuruj bo'ladi bunday yuraversang e, o'lib qolasan deydigan gaplar gapirishadi bunday gaplarni тревожный ega bo'lgan insonga gapirish kerak emas oddiy inson gapirsa ham mayli oh xavatda o'tirgan o'qimishli inson gapiradigan bo'lsa sizlarni gaplaring bu inson uchun juda yam ishonarli bo'ladi va inson sizni gaplaringizdan keyinchalik qattiq tushkun holatga tushib qolishi mumkin man ko'plab insonlarni ko'rganman hattoki o'zimga ham aytishgan bunday ketaversang o'lasan bunday ketaversang oxir oqibat birorta kasallik orttirasan shu yurak kasalliklarida o'ylayversang shu kasallikni orttirasan a o'lib qolaman deb o'ylasang o'lib qolasan biror kun deb mani ham shunday qo'rqitishgan mana shu qo'rqitishganlari tufayli yo'q buni davolamasak bo'lmaydi лечения olmasangiz bo'lmaydi degan gaplari orqali bu gaplari manga yetro bo'lib ta'sir qilgan manga yomon ta'sir qilgan va sizlar ham hozirgi kunda shundan aziyat chekyapsizlar ko'plab vrachlarni серьезны bunday ochki bilan ha? oq halatda o'tirib bunday qilib sizga qarab yo'q davolanmasak bo'lmaydi bu holatda bir narsa orttirib olasiz deydigan hech qanday de tadqiqotlarga asoslanmagan gaplariga ko'ra siz o'zingizni holatingizni yomonlashtiryapsiz chuqurlashtiryapsiz bu katta xatolik nevroz xavotir va depressiyalarga ega bo'lgan insonlarni birinchi navbatda tinchlantirish kerak birinchi navbatda vrach tinchlantira olish kerak uni tibbiy tekshiruvdan o'tkazib od misol siz kardiologga bordigiz birinchi navbatda kardiologga ham boradigan insonlar judayam ko'pchilikni tashkil etadi kardiolog et sizni tinchlantirishi kerak yo'q sanda hech qanday yurak kasalliklari yo'q sandagi bo'ladigan yuragingdagi shikoyatlar bu asab tizimi bilan bog'liq va asab tizimi bilan bog'liq bo'ladigan shikoyatlarni yok psixiatr yoki psixoterapevtlarga borib murojaat etish kerak yurakda muammo yo'q yurakni tinch qo'yish kerak yurakni esdan chiqar deydigan tavsiyalarni berish kerak agar kardiolog sizni yuragingizni tekshiruvdan o'tkazib ekg ga qarab yoki boshqa tekshiruvlarga qarab yo'q yurakda muammo yo'q lekin deb sizga dori yozib beradigan bo'lsa siz baribir ya'ni ikkilanasiz kardiolog muammo yo'q dediyu lekin manga lecheniya yozib berdi muammo yo'q dediyu lekin baribir manga qandaydir dorilar yozib berdi deb ikkilanasiz va mana shu ikkilanishni o'zi keyinchalik sizda nevroz holatini kuchayishiga sababchi bo'ladi shu uchun nevrologlar bo'ladimi nevropatologlar bo'ladimi gastroentrologlar bo'ladimi hamma o'zini ishini qilishi kili. kerak ko'rdingizmi o'zinizni organizmda muammo yo'qmi tegishli vrachga murojaat qilishni tavsiya qilinglar va kelgan insonni tinchlantiringlar tinchlantirish kerak sanda bu organ bo'yicha hech hiç qanday kasallik yo'q deb uni o'z boshimchalik qilib davolashga harakat qilish bu aslo noto'g'ri narsa endi oddiy xalqqa beradigan tavsiyam xalq nima qilishi kerak tasavvur qiling siz endigina mana shu nevroz degan narsa bilan tanishdingiz endigina sizda turli xil shikoyatlar xavotir qo'rquv va fobiyalar shakllandi nima qilishingiz kerak birinchi navbatda birinchi navbatda siz o'zingizni ko'proq bezovta qiladigan organga qaratilgan shifokorga murojaat qilishingiz kerak nevroz holatida birinchi bo'lib bezovta qiladigan narsa aynan mana shu panicheskiy расстройство vaqtida ko'proq bu yurak qon tomir sohasi insonlar ko'proq o'sha yuragimga biror narsa bo'lib qoladi deb o'ylashadi va o'zi umuman yurak bizdagi bo'ladigan yani, emotsional holatlarga birinchi bo'lib labbay deb javob beradigan yani, organ hisoblanadi turli xil bizdagi emotsional holatimizdagi xavotir qo'rquv g'azab nafrat asabiylikka yurak birinchi navbatda reaksiya bilan javob qaytaradi va ko'pchilik holatlarda biz xavotir va qo'rquv vaqtida yuragimiz tez urgani yuragimiz tomog'imizga kelib qolganday bo'lishi va boshqa bir turli xil shikoyatlarni his qilamiz qon bosimi ko'tarilishi va kardiologlarga murojaat qilamiz ya'ni kardiologga murojaat qildingiz kardiolog faqat yurak bo'yicha sizga qandaydir tavsiyalar berish kerak xolos agar kardiolog yuragingiz sog'lom yurak bo'yicha bu yoqda hech qanday muammo yo'q dedimi unda siz terapevtga murojaat qilishingiz kerak oddiy vrach terapevt va aytishingiz kerak man turli xil shikoyatlarni his qilyapman turli xil manda xavotir va qo'rquvlar bor va mani tanamda qandaydir bir kasallik rivojlanyaptimikan yoki qandaydir bir kasallik yashirin tarzda mani bezovta qilyaptimikan degan shikoyat bilan borishingiz kerak vrach terapevt sizni obdon tibbiy ko'rikdan o'tkazish kerak bo'ladi qanaqa tibbiy ko'riklardan o'tish haqida man bosqichma bosqich kursimizni birinchi darsida aytib o'tganman bunga hozir to'xtalib o'tirmayman bunga vaqt ketadi vrach sizni obdon ya'ni e, e, garmonlaringizni ko'rish kerak bo'ladi oshqozon va ichak faoliyatiga baho berish kerak bo'ladi e, nevrologga e, nevrologik e, sizni tibbiy ko'rikdan o'tkazish kerak bo'ladi qon analizi cd analizi ya'ni umumiy sizni e, organizmingizni holatiga baho berish kerak bo'ladi agar u yerda qandaydir bir muammo bo'ladigan bo'lsa sizni profilni vrachga borishingizni tavsiya qiladi agar u yerda ozroq qanaqadir bir shamollash yoki ozroq qanaqadir bir muammo bo'ladigan bo'lsa o'zi lecheniya yozib beradi agar u yerda muammo bo'lmaydigan bo'lsa sizni psixiatr yoki psixoterapevtlarga gə yo'naltirish kerak bo'ladi shu uchun mana shu ketma ketlikni eslab qolinglar birinchi albatta har qanday E, ya'ni yo'nalishga ega bo'lgan vrachga murojaat qilish kerak sizni bezovta qiladigan shikoyatlar bilan shug'ullanuvchi vrachga murojaat qilish kerak misol oshqozon va ichak faoliyatidagi buzilishlar bo'lsa gastroenterologga yurak bilan bog'liq shikoyatlar xavotir qo'rquvlar bo'ladigan bo'lsa kardiologga keyin terapevtga va keyin bu asab tizimi bilan insonni ruhiyati bilan insonni xarakteri bilan insonni hayoti bilan bog'liq bo'ladigan bu muammoni bartaraf etish uchun psixiatr va psixoterapevt tandemi bilan siz shug'ullanishingiz kerak bo'ladi tandem bugungi kunda ilmu fan aytyapti ya'ni nevroz va depressiyalarga ega bo'lgan insonlar psixiatr hamda psixoterapevtlar bilan tandemda ishlash kerak psixiatr sizni ichadigan dori darmonlaringiz va antidepressantlaringiz tranvlizlarngz bilan shug'ullanishi kerak psixoterapevt siz bilan psixoterapiya bilan shug'ullanishi kerak mana shu tandemda sizni natijalaringiz ijobiy bo'ladi va siz o'zingizni qiynab kelayotgan muammodan qutulishingiz mumkin bo'ladi man o'ylayman bugungi video leksiyamiz sizlar uchun juda yam foydali bo'ldi va video leksiyamiz oxirida man yana bir marta eslatib o'tmoqchiman man vrachlarimizni yomonlamoqchi bo'lmadim man vrachlarimizni xatoliklarini ko'rsatish orqali ularga <pirani>, bir tanbeh berish yoki ulardan misol ustun ekanligim yoki boshqa narsa haqida man gapirmoqchi bo'lmadim yo'q aslo yo'q bugungi leksiyamizni noto'g'ri tushunmasliklaring kerak bugungi leksiyamiz birinchi navbatda oddiy xalq uchun foydali bo'lishi kerak oddiy xalq uchun oddiy xalqqa qaratilgan vrachlarga qaratilmagan oddiy xalqqa qaratilgan lekin shu bilan birgalikda vrachlar ham agar ko'zi tushib ketadigan bo'lsa bu video leksiyamizni ko'rib qoladigan bo'lsa o'zini xatoliklarini bilib shu xatoliklarni takrorlamasligiga qaratilgan edi bugungi video leksiyamiz va shu bilan birgalikda albatta man istardimki bugungi kunda barcha vrachlarimiz barcha vrachlarimiz aynan mana shu nevroz va depressiyalar borasida o'zlarini malakalarini oshirib olishlari kerak nimagaki bugungi kunda bilasizlar xalqni to'qson foizi desam adashmagan bo'laman yuz foizi desam ham bo'ladi qo'rqib qolasizlar просто o'zi e, umuman xalqni kelinglar o'zimizni xalqimizni gapirib o'taylik xalqni to'qson foizi aynan mana shu kichik turdagi ruhiy kasalliklar ro'yxatidan ruhi o'rin olgan nevroz xavotir fobiyalar depresсивныy epizodlardan aziyat chekib kelishyapti va ularni e, sakson foizi birinchi navbatda kimga murojaat qiladi vrachlarga murojaat qiladi vrachlarga murojaat qilish e, vrachlarga murojaat qilgandan keyin ular to'g'ri yo'nalish olishlari kerak shu vrachdan a bizni vrachlarimiz esa ularga to'g'ri yo'nalish bera olishmayaptida ularni наобоrот holatini yomonlashtirishsa yomonlashtirishyapti lekin aslo yordam berishmayapti mana shu katta muammo hisoblanadi agar bu muammo bo'lmaganda man gapirmagan bo'lardim bu muammoni statistika ham ko'rsatib turibdi bu muammoni mani Yani youtube kanalimni o'n olti mingta obunachi kuzatarkan o'n olti mingta obunachi ham ya'ni tasdiqlashi mumkin vrachlardan judayam ko'p marta turli xil назначения lar turli xil dori darmonlar turli xil tavsiyalar olishgan lekin bu tavsiyalar ularni muammolarini bartaraf etmagan bu tavsiyalar ularni muammolariga yechim bo'lmagan bu dori ukollar yoki bu tabletkalar ularni muammolariga nuqta qo'ymagan shu uchun iltimos sizlardan agar bu bugungi video lektamiz vrachlarga yoki vrachlarni ustidan ham yuqoriroq turuvchi bir qanaqadir insonlarga o'sha meditsinaga qaratilgan vazirlikka ham yetib borsa man juda ham xursand bo'lgan bo'lardim har bir vrach har bir vrach vrachlar bugungi kunda aynan nevroz va depressiyalar holatida de. ular qanday protokoldan foydalanish kerakligi va aslini olganda shunday nevroz va depressiya alomatlari bilan kelgan insonlarga qanday tavsiya berish kerakliklari bo'yicha bir qanaqadir malaka oshirishlari kerak chunki nevroz va depressiya bilan kelgan insonlarni har qaysi vrach o'zini deylik tushunchasiga asoslangan holatda davolash kerak emas uni o'zini ketma ketligi bor va u yerda organizmni yoki simptomlarni davolash kerak emas azizlar tushunishlaring kerak man tushunaman nevrologlarni ko'plab kardiologlarni sizga tinchlantiruvchi dori vositalarini berishiga sabab bu birinchi yordam hisoblanadi eski protokol bo'yicha aynan shunday qilinishi kerak bo'lgan ya'ni inson keldi murojaat qildi o'zini qaysidir bir shikoyati bo'yicha bu shikoyatga asosli bir qanaqadir kasallik topa olmasangiz protokol bo'yicha siz antidepressantlar va tranvilizatorlar yozib berishingiz kerak bo'lgan va xavotir haroratini sun'iy yo'l bilan kamaytirish va xavotir natijasida insonda kuzatiladigan simptomlarni kamaytirishga harakat qilishingiz kerak bo'lgan bu birinchi yordam bo'lgan lekin bugungi kunda расройствоlar nevrozlarni juda yam turi ko'p nevrozlar holatida insonlarni shikoyatlari judayam rang barang judayam turli tuman va shu uchun uni shikoyatlariga to'g'ri baho berib uni uni nevrozni qaysi turi bezovta qilayotganligi va u ko'proq nimadan aziyat chekayotganligini yaxshi tushungan vrach psixiatr unga dori назначениa qilish kerak ya'ni nevroz va depressiyada bir xil dorilar tavsiya qilinmaydi nevroz va depressiyani qanday turiga ega ekanligi insonni shikoyatlari ko'proq nima bilan bog'liq ekanligi va unda haqiqatda nevrozmi yoki depressiyami mana shu narsani baholab turib insonlarga tavsiya qilish kerak man ko'plab guvohi bo'lyapmanki insonda depressiya insonda umuman hech qanday his tuyg'u yo'q insonda emotsionalniy ya'ni uh, psevdo db kuzatilyapti insonda emotsiya yo'q u kulolmaydi ham yig'lolmaydi ham qo'rqiy olmaydi xavotirlana olmaydi ham vrachga boradi vrach unga xavotirni kamaytiruvchi yoki emotsiyalarni kamaytiruvchi dori darmon beradi unda o'zi shunday ham emotsiya yo'q unda наоборот emotsiyalarni keltirib chiqaruvchi dafaminoviy antidepressantlar berish kerak ya'ni dafamin neyromediatorini uh, tiklash kerak unda emotsiyalarni tiklash kerak inson chuqur depressiyada insonga нaborot xavotirni kamaytiruvchi g'azab va nafratni kamaytiruvchi dori darmonlar berishadi va inson bizga murojaat qiladi man doktorga borgandim ikkita dori yozib berdi umuman sabzavotga aylanib qoldim deydi chunki sabzavot edi u vrach bergan dorilar orqali uni наоборот chirigan sabzavotga aylantirib qo'yadi tushunyapsizmi mana shu judayam katta xatolik ana shu xatoliklarni oddiy xalq ham takrorlamasligi uchun bugungi video leksiyamiz juda yam foydali bo'ldi deb o'ylayman va vrachlarimizga ham bu tanbeh emas bu prosta ikki og'iz maslahat bugungi kunda eng zamonaviy meditsinani psixiatriyani fiziologiyani va psixoterapiyani o'zlashtirayotgan mutaxassis tomonidan sog' bo'linglar salomat bo'linglar keyingi video leksiyalarimizda ko'rishguncha xayr azizlar